Kecha bitta kulgili holat bo'ldida. Mani xo'jayinim telefonda ertalabdan kechgacha telefonda o'tiradilarda, ishlaydilar, chunki ishlari shunaqa. Endi biza этот aeroportga endi keldik, короче, uchib keldik Dubayga. Undan keyin erim ID kartasi borda, Dubaydagi ID kartasi. Ular boshqa tarafdan o'tadilar, biza esa, o'g'lim, man, нянечка m, biza таможня dan boshqa tarafdan o'tdikda. Keyin xo'jayinim o'sha yerda kutdilar bizani bagaj olayotgan joyida. Biz alohida keldik. Shu bilan keldik, bagajlarni oldik. Erim telefonda ishladilar, ishladilar. Men esa hamma narsani hal qilib, anavi Merhaba bilan gaplashib, ko'rsatib, qaysi bagajlarimiz bizaniki, ish qilib oldik hammasini и xo'jayinim bilan birga ketdik, короче. Undan keyin direktga bitta odam yozayotgan ekan menga: "Munisa, assalomu alaykum, to'g'risini ayting, sizni eringiz shunchakiku типа подделка, просто yoningizda olib yuribsiz, а так u haqiqiy er emas", shunaqa gaplar yozibdi. Undan keyin bittasi yozibdi: "Man ko'rdim bugun sizlarni aeroportda, birga uchib keldik Toshkentdan Dubayga. Manga turmushga chiqing, haqiqiy er emas ekanku, hamma narsani siz qildingiz, eringiz telefonda постоянно turdilar, telefonga qarab, sizga yordam bermadilar", deb yozishibdi. Birinchidan, bizada servis bor edi, Merhaba. Xo'jayinim zakaz qilganlar, biz uchun hamma narsani qilishadi, faqat ko'rsatish kerak qayerda, qanaqa chemodanda turibdi, bo'ldi. И odami o'zi oladi hamma narsalarni и bizani olib boradi mashinagacha. Lekin bizani odamlarimiz faqat shu har xil noto'g'ri fikrga kelishadi. Nimaga shunaqa, man bilmayman. Tinch qo'yinglar или mani oilamni. Haqiqiy er bo'ladimi, haqiqiy er bo'lmaydimi, baxtlimanmi, bebaxtmanmi, yaxshimi hammasi, yaxshi emasmi, sizlarga nima farqi bor? Man o'ylaymanki, odamlar san'atkorni shaxsiy hayotiga aralashish kerak emas, bunaqa narsalar yozish kerak emas. Axir biz o'zbekmiz-ku, biz bunaqa tarbiya olmaganmiz. Masalan, man oilamda hech qachon bunaqa tarbiya olmaganman. Mani boshqa odamlar bilan ishim yo'q. Kim nima, qanaqa, kimni hayoti qanaqa. Man o'ylaymanki, bu noto'g'ri narsa va g'ururlanaman o'zbek bo'lganimdan, meni oilamda ota onam shunaqa tarbiya qilishganidan g'ururlanaman, xudoga shukur. Shu uchun sizlarga ham tavsiya qilaman, o'zinglarni ishinglarni qilinglar, san'atkori hayotiga aralashmanglar. Rahmat.